Oshqozon shu darajada tig'ilib qolgan. Mana qarang, mana уже ko'zlar o'yilgan. Oshqozon sesini eshitdim. O'rtoqlarimiz, molimiz yemni ko'proq yeb qo'ygan. Bunda qarang, bug'doylar putillab yuribdi, qarang. Oh. Çilek, iki çilek yedi. O yılan sonunda gitti malga berdim. Baribir ertang bo'lib ko'radi buni. Baribir shunday nu deydi, bir jalliroq berganlarga bir foydasi tegadi. Ava. Mana o'shalar. To'g'. Xudo xohlasa, siz ham mashhur bo'lib ketasiz. Ova, qochibdi. Yemayjaq ha? Bo'ldi, bu narsa qarab o'tir-ku. Ya o'zi bu o'tga qarayotgan neda emas edi, u o'zidan o'tirma buni. Ha, yo'q, o'tir ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, molimiz buni ko'proq yem bergan, bozorga chiqishdan ko'proq yegan. O'sing yemay qo'ygan. Oshqozon shu darajada tig'ilib qolgan. Mana qarang, mana. O'sha ko'zlar o'yilgan. Mana oshqozon sesini eshitdim. O'rtoqlarimiz, molimiz yemni ko'proq yeb qo'ygan. Hozir xudo xohlasa oshqozonni yuvib, chiroyli etib ichini qilamiz. O'zi oshqozonda shilqildash bor, ko'zlari o'yilgan. Xullas, kasallik sal o'tgan vaqtda. Bo'ldi. Hozir tushib buni o'tkazib qo'yamiz. Qana bo'ldi, qana bir yuvamiz endi. Qaytaramiz. Yemçilek kerakmi? Ya, emchilar endi bu yoqqa netaveramiz, buni sal kitta bo'ladi, zayloq. Zayloq yuber. O'sha burundan o'sha, burundan o'sha. Rostdan bug'doy beribsiz-ku. Ava. Bug'doy bermaydi-da bug'doyni. O pishgan buğday g'oy, baribir o'sgan. O'sgan? Ava. Nishi Yo'q, endi bundayda. Buğday kapagan bor kerak bo'lsa. Yo'q. Bunda qara, bug'doylar putillab yuribdi. Axir shunda bo'lmaydi axir. Ne? Hazm bo'lmaydi-da. Qancha kun qo'ydingiz bug'doyni o'stirib? Bilmayman. O'zi kechda berdim, kechda bergandan keyin xamira ham ketgan-da. Hozir ham haydab o'tirib qo'yibmiz-ku, 100 000 tiyinda. Yo'q, bo'ktirib unitib bermaydi-da endi. Dim ko'kartib berish kerakmi? U bug'doy gidroponikada u bahorda, kuzda bo'ladi. Hozir Ha. bera olmaysiz hozir. Mirzo aka, ana qornini bosing. Hem bu ya o'qil dari bilan bo'ladigan narsa emas-da bu. Qarang, oho. Chaqir, chaqir. Ikki chilak edi. O yılan sonunda gitti malga berdim. Yürüyecek. Arg'a. Bunu bermezdi pazar. Yana bir havo yetib bersangiz, bozor hospitalga qaraysiz. Ular ham to'g'ri bo'lgan. Aytdim lekin ikki chilak yeme dedim jo'ralar dedim. Voy. Aka. O yili bizim berganim to'rtdan bir ham chiqdi yo'q endi. Voy, yil chiqmadi. Yo'q. Bir yillari bir iri o'giz bag'ib edim. Ne keldi erka bo'tchi. Voy Sharpa bizga satmin dedi. Qaytalar suv. 400 kilo keltiraman dedi. Men keltira olmaydiganman deb yemni bermay qaradi, aytganda yem yemay qo'ydi so'ng. Ha, tojiklarning maqoli bor, to'rlab tushirib. Kam kam xo'rim, hamisha xo'rim deydi bu. Az az ye, ham voqea deydi. Bunday yesam. Baribir ertang bo'lib ko'radi buni. Baribir shunday nu deydi, bir jalliroq berganlarga bir foydasi tegadi-da. Ava. Mana o'shalar. Shu yozdirma, yozdirma, qiliq etmasin. Bitta pesa qurib потолок ka qarab qoldi. Kamerami? Yo'q, shu mana shu chelakni ko'rsatib turibman. Yo'q, chelak emas, mana. Ha, maldan ko'rsatyapman. Mal. Ne, men chelakni ko'rsatib turibman. Ko'rsating, doktor. Bu yerda doktor ko'rinib turibdi. Xudo xohlasa, siz ham mashhur bo'lib ketasiz endi. Chiqib ketdi. O, qo'li mashhur bo'lib ketasiz endi. G'iyos ko'rinsin, g'iyos. Buni mening malini netdik-ku buni. Kim? Mirzakang malini ichidan mexni oldik-ku. Ha, o, men Ishlatib tushibmiz-ku. Ha. Tekshirib boring. Yani Bekzod qilgan, Bekzod. Nesini oldik-ku ya, mexini. So'ng telefon kelaverganda ularga necha rostdan chiqdimi? Ha. Bu o'zingiz tiqib qo'ymadingizlarmi? U yoq chiqdi, surib oldik. Magnit bilanmi? Ova. Bu yutuqda ko'rsatib turibdi. Ne bu? Звезда bo'lib ketdi ku. G'iyos, mol. Hammasini ko'rsatib turibdi. O'zi bilganda Mirzakang aka degan ekansiz-ku. O, bular mal doktor ku. Mirzakang. Bundayda zootexnik zo'r ishini zo'r etsa, mal doktorga ish qilmaydi o'zi. Mirzaka. Qanday etsa bo'ladi. Aytgan aytmaydi, ha? Mirzakang mana bir aytmaydi. Ovqatni zo'r beradi-da. Ha? Qo'rqib qoldim. Bolamni ushlayotir deb. Nima? Bo'ldi. Buni Oho, ne bu? Qancha deb chiqar. Bos. Ketmaz. Buğday ko'karib ketgandami? Shuncha tag'ilib turibdi. Sen engaytirib malni. Oho. 3 kun qo'yaman bug'doyni. Bug'doy. Mirzaka, siz aytdingizmi ya? Yo'q, bug'doy to'panda solib qo'yibman men. 3 kun qo'yaman. Buğday to'pandimi? Buğdaydimi? Bug'doy to'panda plyonkaga o'rab. Yo'q. Chiqarib ol. Biza bug'doyning o'zini Somon bu. qo'yib. Somon ham tiqilib qoladi. Yo'q, bug'doy somon. Ya gidroponika etkansizda siz, ha? O'stirib. Ova. U neda bo'lmaydi axir, u yozda achib qoladi. Muz qolsan, ha, bir kasada. Ha, ishlandimi axir? Ana ko'rdingizmi, ayb o'zingizda. Qo'y, qo'y. Sen ketadi axir. Ava, u kuzakda bo'ladi, u qish bahorda, qishda bo'ladi. Quvvat voqilga urmagan kelsa, quyoshda turgan otni ko'rib, "Buni berib o'tirma" deb qichqirib ketadi oydi. Sayada turganini bering deb. U axir o'zing quvvat ekan, bezovta etasizlar sizlar. Qani, oshqozonni bosib Mirzaka bir ikki. Tag'ildimi deyman. Qo'yisi keldi o'xshaydi. Ha, qo'y keldi. Biza so'r var. Deyaversan chiqib ketadi. Benzin yetpa? Mirzaka. Yo'qmi? Bo'ldi. Bor, bor, bor. Chaynik bor. Chaynik bor. Qiyomat yem chiqib qo'y qo'yar, suv. Ma. Ola. Bo'g'oz dedi-ku. Ova, qochibdi. Masalan, bozordan oldik, ha? Bozordan ham hech narsa yemagan. O'sin birinchi kun ham hech narsa yemagan bu. O'sin bugun mana. Bular ham yana bir kun netganda nima ahvol to'man bo'ladi. Xudo xohlasa olib ketish kerak. Ну, Qat-qatidan qatmi axir? Endi yuduq qo'y. Qat-qatini yuvlab mumkin. Yo'q, oshqozonni yuduq qo'y. Oshqozon bu yoqda oshqozonda yo'q bo'lsa, qirqqat o'tmaydi-da. Qirqqatga oshqozondan o'tadi-da. Unda oshqozon taqir bo'lsa, qatqatdan o'tib ketadimi? Xudo xohlasa o'tib ketadi avval. Ertanga qarab kiyib yaxshilashib, hozir to'rt oyoq nima deb turibdi bu? Suyanib. Endi xudo xohlasa ertangacha sal chaqqonlashadi. Unda erta turib yetarlisan yo'qmiz. Hava, bir qamishli yerga, ajriqli yerga, ha, bir ko'k o't bilan, ozon bilan bir o't olib kelib, ha. Yetarlab To'rt kezadigan jo'mishqa bu. Ko'k o't, ko'k jo'mishqami? Ko'cha bitta bir aylantirib kelish bu yoqda. Buni bo'lmasa asfalt kechadi, qo'chachak bu yoqqa. Yemeyecek ha? Ha, bo'ldi, bu narsa qarab o'tir bu. Ya o'zi bu o'tga qarayotgan neda emas edi, u o'zidan o'tirma buni. Ha, yo'q, o'tirib ekan. Yemegan ham.